Taqdir menga tutgan nonning kepagi ko'p, saryog'i yo'q. Xoh ishonmang, xoh ishoning, bir sevdimki naryog'i yo'q. Dumim ushlatmaydi visol, zambaxning barmog'i yo'q. Uvol bo'ldim faqat uvol, zor bo'ldimki naryog'i yo'q. Bir sevdimki naryog'i yo'q, zambaxning barmog'i yo'q. Uvol bo'ldim faqat uvol, faqat uvol, zor bo'ldimki naryog'i yo'q, naryog'i yo'q. Bir sevdimki naryog'i yo'q, zambaxning barmog'i yo'q. Uvol bo'ldim faqat uvol, faqat uvol, zor bo'ldimki naryog'i yo'q, naryog'i yo'q. Sevgiga arz bitay desam, ijtimoiy tarmog'i yo'q. May o'rniga ichib qasam, mast bo'ldimki naryog'i yo'q. Bu dunyoning ishi chigal, boshi taqir, tarog'i yo'q. Uyqum o'char yetti mahal, tun uzunki naryog'i yo'q. Va'dalaring yo'qmi yodda, o'zi qizlarning sog'i yo'q. Senga ishongan bir sodda g'ayratmanki naryog'i yo'q. Bir sevdimki naryog'i yo'q, zambaxning barmog'i yo'q. Uvol bo'ldim faqat uvol, faqat uvol, zor bo'ldimki naryog'i yo'q, naryog'i yo'q. Bir sevdimki naryog'i yo'q, zambaxning barmog'i yo'q. Uvol bo'ldim faqat uvol, faqat uvol, zor bo'ldimki naryog'i yo'q, naryog'i yo'q. Bu sinovdan so'ng shuni anglab yetdimki, kambag'allarni sevib qoluvchi malikalar faqat ertaklarda bo'larkan. Seni sevgan bir oshiqmanki, naryog'i yo'q. Taqdirimga bitmagan yor eding yarim bo'lagim. Axir ko'zlaringni takror ko'rmoq edi tilagim. Seni yana bir bor ko'rib ezildi ya yuragim, yuragim, yuragim. Ko'rdim ammo ne qilay, bordir yoningda yoring.
band etganda endi o'sha seni fikru xayoling. Umidimga qo'ydi nuqta seni ushbu qaroring. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tonmasmidi. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tonmasmidi. Sevmasam armonlarni tashlab ketding, visolga emas hijronlarga boshlab ketding, yuragimni parcha ishlab ketding. Ayb o'zimda kerakmasdi sevmasligim, sevgini deb jonni o'tga suvga hadeb urmasligim. Kerak edi sevgini hech bilmasligim. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tonmasmidi. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tonmasmidi. Sevmasam bor, baxtingni top. Assalomu alaykum. Qizimiz yaxshimi? Qizingiz ahvoli yaxshi. Voy, Xudoga shukr dadasi. Lekin endi u boshqa yura olmasa kerak. Sizlarga sabr tilayman. Nima? Qanaqasiga? Hozir yaxshi dedi-yu, Dada, nega yurolmas ekan? men nogiron qizga uylanolmayman. Jim ahmoqchim. Nima? O'zingchi nimalar deyapsan sen? Men senga berilgan qizim yo'q, tushundingmi? Qizim yo'q. Olib keting o'g'lingizni bu yerdan. Qo'ying ketsin, ketaver. Hech qanaqa qo'yib bo'lmaydi, tushundingmi? Shu ostonamga qadam bosmalaring. bo'ldi, ko'zingni yoshlama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men borman-ku. Rayhon, Xo'p, bir narsa so'rasam maylimi? mayli. Nega shu bo'yningdagi taqinchoqni hech qachon yechmaysan? Senga shunchalik qadrlimi? Bumi? Bu bilmadim, shunchaki. Buni qo'ying. Undan ko'ra siz menga qo'shiq aytib bering. Ovozingiz bir ham shirali. Qaysi birini? Hasratim qo'shig'ingizni aytib bering. Menga juda ham yoqadi. Mana hanuz bu ko'zlarimni
bir hijron to'sar yoki umrim chog'im har dam bu dardlar bezar yodu fikrim ne zamonki o'tlarga solib sevgidan kelgan alamlar bag'rimni ezar bilmadim qay bir fursat begonalar bo'ldi u yor bilmadim qay bir xato ayriliqqa etdi duchor bilmadim sevgi ayibmi yo sevgan dilmi gunohkor bilmadim bilolmadim bilganim shu begona yor hasratim bor ko'ksim uzra bu dardim talay yor mani ayro ayro etdi naqlay ket dedi hayotimdan men ham ketdim jim indamay boshimni qayga uray dilga davo kimdan so'ray hasratim bor ko'ksim uzra bu dardim talay yor mani ayro ayro etdi naqlay ket dedi hayotimdan men ham ketdim jim indamay boshimni qayga uray dilga davo kimdan so'ray hijron dilni qiynar har on oh yomon ne g'am bu farmoni armon dilni qiynar har on begumon kundan kun qiynar hijron yormasning endi armon bir lahza endi seni ko'rmoqqa yo'q bir imkon ko'ksimda hijron dardi qaylarda bo'lmag'ayli bo'laman Rayhon, men keldim. Tinchlikmi? Tushunmadim, kim bu? Sardor aka, siz hozir keting, men sizga keyinroq tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Kim bu? Keyin tushuntiraman, ket dedim senga. Siz mendan nimaga buni taqib yurishim sababini so'ragandingiz-a? Senga sovg'am bor. Qanaqa? Mana bunaqa. Zo'r-ku? Ha. Bittasi senga, ikkinchisi menga. Bu sevgimiz ramzi. Ehtiyot qilgin. Rahmat. Men uni yonida har doim baxtli edim. U ketgandan keyin sizni uchratdim. Sizni ko'rsam o'zimni uni yonidagidek his qilardim. Xayrlashgani keldim. Nimaga? O'qishimni chet elda davom ettirmoqchiman. U yerda juda ko'p qolaman. Ota-onam shuni xohlayapti. Meni kutma. Xayr. Meni kechiring. Uni unutish uchun sizga ko'ngil qo'ygandim. hasratim bor ko'ksim uzra bu dardim talay yor mani ayro ayro etdi naqlay ket dedi hayotimdan men ham ketdim jim indamay boshimni qayga uray dilga davo kimdan so'ray hasratim bor ko'ksim uzra bu dardim talay yor mani ayro ayro etdi naqlay ket dedi hayotimdan men ham ketdim jim indamay boshimni qayga uray dilga davo kimdan so'ray Agar farzand ko'rsak, shu to'g'nog'ichni taqib qo'yamiz. Agar qiz bo'lsa birinchisi roziga qo'yamiz.
O'g'il bo'lsa, Ali qo'yamiz ismini. Xo'p, Menga yoqdi. yoqmay ko'rsin-chi. Majbur, majbur seni tark etdim majbur, majbur, majbur bu hayot etdi majbur. Terk ettim majbur, majbur, majbur bu hayot etdi majbur. Hicronga mahkumman, vaslingdan mahrumman, ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim, kechirgin men ketdim, majbur, majbur. Hicronga mahkumman, vaslingdan mahrumman, ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim, kechirgin men ketdim, majbur, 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 majbur seni tark etdim majbur, majbur, majbur bu hayot etdi majbur. Hicronga mahkumman, vaslingdan mahrumman, ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim, kechirgin men ketdim, majbur, majbur. Tahlil natijalariga ko'ra ayolingiz sog'lom. U farzand ko'ra oladi. Lekin muammo sizda. Ayolingizda emas. U ona bo'la oladi. Ona bo'la oladi. Iltimos eshikni oching. Nimaga unaqa qilyapsiz? Aybim nima? Iltimos oching eshikni. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman-ku. Ya? Qalaysan? Yaxshi. Isming nima seni? Raziya. Oying qani? Ana. Ukamga qarayaptilar. Ali qorning ochdimi? Hozir ovqatingni beraman. Mana. Qani, ariza beruvchi Xoliqova.
Gapiringchi, nima sababdan ajrashmoqchisiz? O'rgatganlarim esingdan chiqmasin, tushundingmi? Oilada o'rnim yo'q. Men bu kishini erta-yu kech uyda o'tirib kutaman. Bu kishi esa ishdaman deb ko'chadagi har xil qizlar bilan vaqtini o'tkazadi. Bo'ldi, to'ydim. Ajrashaman. Qani kuyov bola, siz nima deysiz bu gaplarga? Men hech narsa deya olmayman. Xotinim yaxshi ayol. Oilamni yaxshi ko'raman. Iye, siz ayolingiz yomon taraflarini aytmaysizmi? Men ayolimga begona erkakka yomonlash uchun uylanmaganman. Tushunarli. Bu arzimas gaplar oilani buzib yuborishga sabab bo'la olmaydi. Sud sizlarga o'ylab ko'rishinglar uchun 4 oy muhlat beradi. Keldi nagah hayotimga favqulodda sensizlik. Chir tuzildi sevgi yaproq, ishqimiz bog'i kuzlik. Muboraklar bo'lsin ey yor, endi senga mensizlik, mensizlik, ey mensizlik. Azal qonun qalamini bo'lmas ekan sindirib, loyqa dardni ko'z gavhari chiqararkan tindirib. Sen ketarsan o'zga yo'ldan, umrimga keldi kirib sensizlik, sensizlik. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Bag'rim o'rtar borgan sari qismatimning xatolari. Qay qo'l bilan chekildi yor ayriliqning imzolari. Husnudingdan ketmasnadi bosh kelasin savdolari. Ikkimizga o'tmish endi sevgi degan dunyolari. Ikkimizga o'tmish endi sevgi degan dunyolari. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa na haqqim bor, na huquqim bor. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa yor, yor, yor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Na haqqim bor, na huquqim bor, bor.
Agar bu muhrni bossangiz, men oyim va dadam bilan birga yashay olmayman. Ularni mehriga to'ya olmayman. Endi pasportni ham yangi olamiz va yangi hayot boshlaymiz. Ona qizim o'zimmi, jonim. Endi birga yashaymizmi? Rozimisan? Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Sarvar aka, dugonalarim bilan gapim bor edi. Borib kelsam maylimi? Xo'p. Rahmat. Sarvar aka, manikyurga borib kelmoqchi edim. Ruxsat berasizmi? Xo'p. Rahmat. Menga qimmat tushdi asli bir xato. Bu xatoyim qildi jonimni ado. Aqlim emas ko'nglimga ko'p bo'ysunib, bugun mana borimdan bo'ldim judo. Kechirdim qancha bergan ozorlaring, yolg'onlaring, yolg'on ko'z yosh bozorlaring. Qo'l siltmoqqa nega kuchim yetmadi ey, armonimga aylandi misollaring. Men sevgan nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Men sevgan yor nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Sen meni tugatding, sen meni yeding. Tushga qo'yib jim edim, balki yaxshi bo'lar sabr qil dedim. G'am bilmagan, dard bilmagan bola edim. Senga duchor bo'lgan kundan yer bo'ldim. Kechirdim qancha bergan ozorlaring, yolg'onlaring, yolg'on ko'z yosh bozorlaring. Qo'l siltmoqqa nega kuchim yetmadi ey, armonimga aylandi visollaring. Men sevgan yor nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Men sevgan yor nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Sen meni tugatding, sen meni yeding. Sevgan yor nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Men sevgan yor nahot sen eding, ezib adolar qilding. Men seni qanchalar sevib asrasam, sen meni tugatding, sen meni yeding. Sen meni tugatding, sen meni yeding. Tinchlikmi? Nimaga bu yoqda o'tiribsiz? Balki Alloh bekorga bizga farzand bermayotgandir. Bu nima deganingiz? Yakka yolg'iz ering bo'lib turib, ikkita raqaming borligini bilmas ekanman. Muhabbatim tufayli senga qilayotgan mehribonligimni ojizlik deb bilmagan.
Shunaqa davom etsang, mana shu qog'ozdan boshqa hech narsa bizni bog'lab tura olmaydi. Men uchun yo'qsan, bo'lsang hamki garchi hayot men uchun yo'qsan. Hatto isming ham yetti yot. Oh sen oson kechding mendan, kutmagandim axir sendan. Bevafolik qilgan kundan yo'qsan. Men uchun yo'qsan, bo'lsang hamki garchi hayot men uchun yo'qsan. Hatto isming ham yetti yot. Oh sen oson kechding mendan, kutmagandim axir sendan. Bevafolik qilgan kundan yo'qsan. Men uchun yo'qsan, bo'lmagansan hattoki. Men uchun yo'qsan, o'lgansan butkul yoki. Yolg'on qasamlar yonsin ey, yolg'onchi qalbing bilsin ey. Biram alamlar qilsin ey. Yo'q yo'q yo'qsan, men uchun yo'qsan, bo'lmagansan hattoki. Men uchun yo'qsan, o'lgansan butkul yoki. Yolg'on qasamlar yonsin ey, yolg'onchi qalbing bilsin ey. Biram alamlar qilsin ey. Yo'qsan. Yillarim ketdi meni. Sen ham ishqa xor bo'lganing, armonlarga yor bo'lganing. Qachonlardir bo'lsam momon ko'rgim bor ey zor bo'lganing. Kimni deya yig'lagaysan bevafo. Senga ko'pdir hattoki bir aytmog'im ham alvido. Sen ham ishqa xor bo'lganing, armonlarga yor bo'lganing. Qachonlardir bo'lsam momon ko'rgim bor ey zor bo'lganing. Mana bu senga. Hali ishlarim zo'r bo'lib ketsa, eng zo'r joylarga olib boraman. Bu ketishda zo'r bo'lmaydi-yu. Bunaqa yurishingizda. Bilasizmi Sardor aka, men bir qarorga keldim. Men TikToker bo'lmoqchiman, bloger bo'lmoqchiman. Meni ko'p kuzatuvchilarim, ko'p muxlislarim bo'lishini, hamma narsa men uchun tekin bo'lishini xohlayman. Xullas qisqasini aytganda, men karyerani tanladim. Bunaqa yurishlarimiz xalaqit beradi menga. Biz orzu qilgan baxtchi, oilachi. Pul bo'lmasa baxt yo'q. Baxt bo'lmasa oila ham yo'q. Yaxshi qoling. Xullas shunaqa. Sizlarga o'xshagan bloger bo'lmoqchiman. To'g'ri o'ylabsiz. Hozir kimning puli ko'p? Blogerlarning puli ko'p. Hey, ishoning, men sizni shunaqa bloger qilaman. Sizni podpischiklaringizni shunaqa ko'paytirib tashlayman. Shunaqa ziyza bo'lasiz. Men sizga javob beraman, ishoning, sizni shunaqa talantli bloger qilaman. Rostdanmi? Men sizni bloger qilaman. Chiroyligingizni qarang. Rahmat. Men uchun yo'qsan, bo'lmagansan hattoki. Men uchun yo'qsan, o'lgansan butkul yoki. Yolg'on qasamlar yonsin ey, yolg'onchi qalbing bilsin ey. Biram alamlar qilsin ey. Yo'q yo'q yo'qsan, men uchun yo'qsan, bo'lmagansan hattoki. Men uchun yo'qsan, o'lgansan butkul yoki. Yolg'on qasamlar yonsin ey, yolg'onchi qalbing bilsin
ey biram alamlar qilsin ey yo'qsan. Men uchun yo'qsan. Biz orzu qilgan baxt ham, oila ham endi menda bor. Sen men uchun yo'qsan. Ha, onasi, hozir boraman. Alo? Allo, assalomu alaykum Sardor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zing yaxshimisan? Har doimgi joyimizda ko'rishaylik. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ko'rgim keldi. Xo'p. Xo'p. Sardor akamga to'yim haqida qanday aytaman? Qanday tushuntiraman? Qay ahvolga tusharkan? Yoki aytmasammikan? Rayhon. Kiring. Qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat. Kutib qolmadingmi? Yaxshi. Yo'q. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Aylanishga boraylik. Ketdik. Ketdik. Yashirasan nigohlaring, go'zal ko'zu qaroqlaring, menga so'nggi so'z aytolmay qaltiraydi dudoqlaring. Ayta qolgin yashirma, bo'ldi darding oshirma, saqlab faryodlaringni daryo qilib toshirma. O'zi sezib turibman, arang kulib turibman, qo'lingdagi qog'ozni netay ko'rib turibman. Axir bu taklifnoma baxtimdan qayirmoqda, shu bir parchagina qog'oz sevgimdan ayirmoqda. Bor, baxtingni top, qaramagin ortingga. Bor, baxtingni top, quloq solma qalbingga. Vido oni kelmoqda, judo oni kelmoqda, taqdir meni ustimdan balki atay kulmoqda. Bo'ldi ko'zing yoshlama, yuragingni g'ashlama, menga yozgan xatingni yirtgin aytma boshlama. O'zi sezib turibman, arang kulib turibman, qo'lingdagi qog'ozni netay ko'rib turibman. Axir bu taklifnoma baxtimdan qayirmoqda, shu bir parchagina qog'oz sevgimdan ayirmoqda. Bor, baxtingni top, qaramagin ortingga. Bor, baxtingni top,
kunimiz zo'r o'tdi. Senga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Bo'pti, mayli. Uyga borib telefon qilib qo'y, xo'p? Xo'p, siz ham o'zingiz ehtiyot qiling. Xayr. Assalomu alaykum, hurmatli Sardor aka. Sizni farzandlarimiz Azizbek va Rayhonlarning nikoh to'ylari munosabati bilan visol oqshomiga taklif etamiz. Bor, baxtingni top. Yana takroran senga imkonlar bergim yo'q. Yana takroran g'ururim yerga urgim yo'q. Yana takroran ishonmayman so'zlaringga. Yana takroran senga ermaklar bo'lgim yo'q. Senga ermaklar bo'lgim yo'q. Navbat senga achchiq ko'z yoshni. Navbat senga endi yolg'iz yig'lashni. Bir zamonlar sen meni yig'latgan eding. Navbat senga endi yolg'iz qolishni. Navbat senga achchiq ko'z yoshni. Navbat senga endi yolg'iz yig'lashni. Bir zamonlar sen meni yig'latgan eding. Navbat senga endi yolg'iz qolishni. Ko'z yosh bo'lsin o'sha yolg'onlaring javobi. Men uchun yopilgandir sevging kitobi. Tanisam ham begonadek o'tdim yoningdan. Shunday bo'lar bilib qo'ygin hijron azobi. Navbat senga achchiq ko'z yoshni. Navbat senga endi yolg'iz yig'lashni. Bir zamonlar sen meni yig'latgan eding. Navbat senga endi yolg'iz qolishni. Navbat senga achchiq ko'z yoshni. Navbat senga endi yolg'iz yig'lashni. Bir zamonlar sen meni yig'latgan eding. Navbat senga endi yolg'iz qolishni. Iltimos yana menga imkoniyat bering. O'tir. Ma birov yegan qotini yemayman. Manam. Yorim ko'nglingga azor berdim-da.
Yuragingni og'ritib qo'ydim-da, qadringga yetmay qolaman ba'zida. Ketaman deb meni qo'rqitma, senga azor bersam ham yaxshi ko'raman. Yonimda baxtlimi deb o'ylab qolaman. Meni qiliqlarimga aslo ranjima, ketsang dunyoga sig'may qolaman. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman, seni hammadan jonim yaxshi ko'raman. Shunday sevaman, shunday sevaman, kerak bo'lsa jonimni senga beraman. Alamlar yutaman, canım mehringni qiyoslab bo'lmaydi. Ketib qolsang dardlarim kimga aytaman? Senga azor bersam ham yaxshi ko'raman. Yonimda baxtlimi deb o'ylab qolaman. Meni qiliqlarimga aslo ranjima, ketsang dunyoga sig'may qolaman. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman, seni hammadan jonim yaxshi ko'raman. Shunday sevaman, shunday sevaman, kerak bo'lsa jonimni senga beraman. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman, seni hammadan jonim yaxshi ko'raman. Shunday sevaman, shunday sevaman, kerak bo'lsa jonimni senga beraman. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman, seni hammadan jonim yaxshi ko'raman. Shunday sevaman, shunday sevaman, kerak bo'lsa jonimni senga beraman. Yorim ko'nglingga azob bermayman. Alloh bizga omonat qilib bergan insonlarni omonatligini unutmaylik.